U tepalik emas u. U joyda Hazrati Hamza radhiyallohu ta'ala anhu shahid bo'lgan. Ko'plab sahobalar shahid bo'lgan joylar. U faqatgina ekskursiyaga olib chiqqanda tomosha qilaydigan joy emas. Bizni dinimizni asosi bo'lgan joylar ular. Har bitta holat bizni dinimizni tarixini aytib beradi. Masjidi Quboga olib boriladi. Masjidi Qubo qanday joy? Islom tarixidagi birinchi masjid. Umraga borayotgan akalarimiz, ukalarimiz borishdan oldin Madinani tarixini o'rganaylik. Ka'bani tarixini o'rganaylik. Makkani tarixini o'rganaylik. Mana shunda qilgan ibodatingizdan lazzat hosil qilasiz. Maza qilasiz, rohatlanasiz. O'zimizni o'nglashimiz kerak azizlar. Ko'r-ko'rona ibodatlar, ko'r-ko'rona ziyoratlar insonga manfaat yetkazmaydi. Uni his qilmaymiz. Lazzatini tuya olmaymiz u narsani. Hazrati Usmon radhiyallohu ta'ala anhu aytadilar: "Hubbiba ilayya min ad-dunya thalath." Dunyodan menga 3 ta narsa sevimli qilindi. Yaxshi ko'raman 3 ta narsani dunyoda deydilar. Birinchisi deydilar, ishba'ul jav'an. Och insonlarni to'ydirishni yaxshi ko'raman deydilar. Ikkinchisi deydilar, va kiswatul uryan. Yalang'och bo'lgan kishilarni kiyintirishni yaxshi ko'raman. Va uchinchisi deydilar, tilovatul Qur'on. Qur'onni tilovat qilishlikni yaxshi ko'raman. Va aytadilarki, men biror kunimni Allohning bu ahdiga qaramasdan o'tkazishimni yoqtirmayman deydilar. Ya'ni Qur'onga. Har kunimda Qur'onga bo'lgan nasiba bor. Muhtaram azizlar, bir kunda 100 marotabaga yaqin telefonimizga qaraymiz. Soat necha bo'ldi? Biror kishi telefon qildimi? Telegramda nima xabar keldi? Instagramda nima gap? Bir necha marotaba qaraymiz. Lekin bir kunda necha marta Qur'onga qarayapmiz? Oylab o'tib ketadi. Yillar o'tib ketadi. Qur'onimiz o'sha joyda ilingan, g'ilofga o'ralgan holatda turadi. Hattoki ba'zilarimiz Qur'on o'qishlikda harakatini ham qilmaymiz-da. Kunimiz o'tib boryapti. Yana nima deb qo'yadi? Bu yil Ramazon yomon tez o'tib ketib qoldi. Va kunlar tez o'tyapti, lekin bu kunlardan biz unumli foydalanishimiz kerak.